Man sizni yana chaqirdim. Yo'q, e. Да. Man o'zi sizni kasalingiz qolmaganmi deyman, a? Demak, kulaverasiz ustimdan hal ko'rganingizda. Hop, серьёзный lashib ketmang bunaqa. Man ustimdan kulyapsizmi? Necha pul berasiz? E, man o'zi Android olmayman-da. Ne bunaqa telefon manga ko'tarib kelyapsiz? Manga iPhone dedingiz-u. Bu ham iPhone. Hop, nechi pul? Mayli, 100 dollar yetadi. 100 dollar yetadi? O'g'lim, мусорка dan topib kelmayapsizmi? Nima deb o'ylayapsiz? Вообще yerga urib tashladingiz mani. Siznimi, telefonnimi? Telefonni. Bo'ldi. Короче, nechi pul qilib berasiz? 100 dollar. Ya men buni lekin olmayman. Серьезно aytaman. Nima olmaysiz? Hop, asabiylashib ketmang. Boshqa telefoningiz yo'qmi? Bor. Bering, shu нормальный sini olaylik, buni tashlab yuboring. Voy. Hazillashyapsizmi siz? A? Yo'q, реально hazil uchun chaqirgan bo'lsangiz, otib yubora qolaylik Mamatga. Nima hazil? Hop, nechi pulligini ayting. Ikkalasiga 100 dollar bering. Bo'lmaydi 100 dollar. Nimaga? Yo'q, реальный narxini ayting. 20 ming so'm beraman. Bunisiga 10 ming, bunisiga 10 ming. Mana buni batareykasi anaqa qiladigan bo'lsa, mana buni реальный, mana xafa bo'lmay otib yuboraman. Реальный. Nima otib yubordingiz? Bo'ldi, mana buningizga necha pul beray? 50 ming bo'ladimi? Нет, 100 dollar oling. 100 Mana dollar. qarang, men mana bu 50 mingni oling. Men sizga maylimi? Mayli. Maylimi? Mayli. Mana qarang, men sizga bitta narsa ko'rsatmoqchiman, короче. Instagram kirasiz, video mana. Bitta ссылка копировать qilasiz. Telegram kirib turib, M7 deb yozsangiz, mana birinchisi M7 bot deb chiqadi. Ko'rdingiz? Aha. Startni bosasiz. Hozirgi скачать qilgan ссылка ngizni bitta tashlaysiz mashinga. Videoni tashlab beradi. И qo'shiqni yuklab olishni bossangiz, muzikalarini ham shundoq tashlab beradi. Eng zo'r качество da, без подписка maza qilib M7 botdan foydalansangiz bo'ladi. Qalay? Wow. Zo'r. Wow! Bo'pti. Sog' bo'ling, 50 mingga rozimisiz? Да. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. 100 dollar esingizdan chiqazing. Siz bilan keyingi ko'rsatuvda yo'lda ko'rishamiz. Telefonimni oling. Bu ham manga atak kerak emas. Va обед larni qilib. Sog' bo'ling.